Hammaga salom do'stlar. Do'stlar, bugungi videorolikimizda sizlar bilan sarmoyasiz Telegram bot orqali oyiga misol uchun $100 sarmoyasiz pul ishlashda ko'rib o'tamiz. Do'stlar, mana shu botdan biz misol uchun bir oyda $100 ishlasak bo'ladi. Buni hozir sizlarga video davomida isbotlab ko'rsatib beraman. Do'stlar, mana biz botga kirib olamiz. Botning havolasini video tagida hamda kommentariyada qoldiraman. Bemalol kirib olib tanishib chiqsangiz bo'ladi. Do'stlar, qarang, mana biz kirib olgan paytimiz biz mana shu bot orqali email pochta ochib misol uchun pul ishlab borsak bo'ladi. Qarang, hozir sizlarga aytib o'taman. Biz mana bu register new email degan tugmaga bir marta bosamiz. Do'stlar, email pochtani qarang, bosganimizdan so'ng bizga mana bunday beriladi. Qarang, berilgandan so'ng qarang, hozir biz mana shu yerda misol uchun har bitta email pochta uchun $0.09 dan ishlab borsak bo'ladi. Agar sizlar bir kunda misol uchun 11 ta ochadigan bo'lsangiz 0.99, ya'ni $1 ga yaqin pul ishlab borasiz kuniga. Misol uchun 10 ta 11 ta ochadigan bo'lsangiz. Qarang, bu yerda misol uchun email pochta ochishning ham tartibi bor. Email pochta ochish uchun do'stlar, qarang, mana bu elektron pochtani nomini nusxalab olasiz. Misol uchun mana shu elektron pochtani nomini nusxalab olib, xuddi shunaqa tarzda qilib misol uchun email pochta ochasiz. Email pochtaga mana bu parolni qo'yasiz. Ya'ni mana shu parolni shunday nusxalab olasizligini qo'yasiz va telefoningizdan misol uchun email pochta ochib olasiz. Mana shu misol uchun mana ustiga bosib turasiz, mana bosib turib nusxalab olasiz. Mana nusxa olish degan tugma bor va parolni ham mana shunday qo'yasiz. Buni sizlar telefonlaringizdan ochib olasiz. Telefonlaringizdan ochib bo'lgandan so'ng mana bu doni degan tugmani ustiga bir marta bosib, misol uchun email pochtani ochasiz. Ochganingizdan so'ng sizning hisoblaringizga misol uchun pullar beriladi. Mana balans degan tugmani bosadigan bo'lsak, hisoblaringizga avtomatik pullar qo'shiladi. Do'stlar, xuddi shunaqa tartibda misol uchun bemalol kuniga misol uchun 30 ta ochadigan bo'lsangiz, do'stlar, sizlar kuniga 30 ming so'm ishlab borasiz. Do'stlar, ya'ni qarang, mana misol uchun biz kuniga 30 ta email pochta ochadigan bo'lsak, mana ko'paytiramiz 0.09, ya'ni $2.7. Agar do'stlar, mana sizlar kuniga misol uchun 35 ta email pochta ochadigan bo'lsangiz, 0.09 dan ko'paytiramiz. Qarang, kuniga $3 dan ishlab borasiz, 3/1 dan. Ya'ni bir oyda misol uchun har kunlik shunaqa ochadigan bo'lsangiz, sizlar bir oyda sarmoya sarzi $100 ishlasangiz bo'ladi mana shu botdan. Bu sarmoyasiz pul ishlashning eng yaxshi usuli. Do'stlar, email pochtani telefoningizdan misol uchun ochasiz. Ochgandan so'ng email pochtani ochib bo'lgandan so'ng telefonlaringizdan chiqarib yuborasiz email pochtani. Ya'ni misol uchun bir kunda 10 ta email pochta ochasiz. 10 ta email pochta ochib bo'lgandan so'ng sizlarga pullarni to'lab bergandan so'ng bu email pochtani sizlar telefonlaringizdan chiqarib yuborasizlar. Telefonlaringizdan chiqarib yuborasiz va yana qayta email pochta ochaverasiz. Xuddi shunaqa tartibda misol uchun bemalol ochib olib, mana pul chiqarish bo'limi ham bor. Ko'rib o'tamiz. Do'stlar, hozir bu yerda mana minimal parga chiqarish $0.07 ekan. Bemalol misol uchun parga ham pullaringizni chiqarib olsangiz bo'ladi. Mana boshqa misol uchun narsalar ham bor. Misol uchun ko'rib olib, tanishib chiqsangiz bo'ladi. Do'stlar, keyin bu yerda mana My Accounts bo'lim bor. My Accounts bo'limiga o'tadigan bo'lsak, mana bizning ma'lumotlarimiz ko'rsatilgan. Xuddi shunaqa tartibda misol uchun ko'rib olib, tanishib chiqsangiz bo'ladi. Mana referalniy bo'limi ham bor. Referalniy bo'limdan bu yerdan o'zingizda referalniy havolangizni olib ham misol uchun do'stlaringizni taklif qilsangiz bo'ladi. Mana referalniy havolani nusxalab olib, do'stlaringizni taklif qilib olasiz. Qarang, mana bosasiz. Bosgandan so'ng mana shu email pochtani ustiga bosib nusxalab olasiz va mana shunday email pochta ochasiz va do'stlar, mana bu parolni ham xuddi shunaqa parol qo'yib yangi email pochta ochasiz va dani degan tugmani bossangiz sizlarga o'zi pullarni to'lab beradi. Xuddi shunaqa tartibda do'stlar, email pochta ochib bir oyda sarmoyasiz $100 ishlab borsangiz bo'ladi. Hammaga omad.